enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. Just look what fun. Сказки братьев. Aka-uka Grimm ertaklari. Journey to Tailland with a happy band. Живая Obi hayot. Kunim bitgan ko'rinadi. O'limimdan oldin o'g'illarimdan qaysi biri mendan keyin qirol bo'lishini hal qilmoqchiman. Mana qirolichani olamdan o'tganiga ham 5 yil bo'ldi. Menga halol xizmat qildinglar, sizlarning ham fikrlaringizni bilmoqchiman. Menga kichik o'g'lim ma'qul, xo'sh sizlar nima deysizlar? Hazrati oliylari unday demang. Siz hali tuzalib ketasiz. Albatta. Nima? Hali ukam qirol bo'ladimi? Bunga yo'l qo'ymayman. Otam o'lim to'shagida yotibdi. Men uni qanday bo'lmasin asrab qolishim kerak. Nima deysizlar? Otamga yordam beradigan biron mo'jizaviy dori bormi? Yo'q. Yo'q, eshitmaganmiz. Bir paytlar qandaydir dori haqida gapirganmiding? Esimda yo'q, unaqa dori bo'lmasa kerak. Bo'ldi shahzoda, yetar. Qirollikdagi hamma qishloqlarni aylanib chiqdik. O'zingizni ham o'ylang. Biroz dam olmasangiz yiqilib qolasiz. Iltimos, eslab ko'ringlar. Hech bo'lmasa biron dori haqida eshitgandirsizlar. Nahotki mo'jizaviy dori hech qayerda bo'lmasa? Qaytishimiz kerak, shahzodam. Yaxshi. Shoshmang, shahzodam. Men bir afsona eshitgan edim. Yo'q-he? Ota, dunyoda mo'jizaviy suv borligini aniqladim. U barcha xastaliklarni davolarmish. Uni obi hayot deyishar ekan. Obi hayot. Ha, agar yo'lga chiqishimga ijozat bersangiz, obi hayotni topib kelishga harakat qilaman. Uni qayerdan topishni bilasanmi? Ha, hazrat oliylari, qora o'rmonda bo'ladi deb eshitdik. Lekin bu juda xatarli. Otajon, ijozat bering, men yo'lga chiqay. Sizni sog'lig'ingiz uchun har qanday xavf-xatardan qo'rqmayman. Iltimos, o'sha obi hayotni topib kelishga ruxsat bering. Axir safarga men chiqmoqchi edim-ku. Ukajon, seni unday xatarli joyga yubora olmayman. Hali juda yoshsan. Lekin Sen shu yerda qolasan. Obi hayotni o'zim topib kelaman. Va otamdan keyin taxtga men o'tiraman. Ey! Ey, tur o'rningdan. Tur deyapman. Kimga aytyapman? Hey! Bu qora o'rmonmi? Uyqumni buzishga qanday jur'at etding? Javob berasanmi yo'qmi? Sendan so'rayapman, bu qora o'rmonmi? Qilig'ini qilib qo'yib, yana zo'rlik qilishini qaranglar. Hech narsa bilmayman, tushundingmi? Joningdan umiding bormi? Voy, og'riyapti. Nima qilganing? Javob ber. Chig'imga tegma, pushayman bo'lasan. Nima, qo'rqitmoqchimisan? Qo'lingdan nima Xo'p, keladi? yaxshi. Laki, slaki, mgaki. Meni kechiring, iltimos. Endi o'zingdan ko'r. Qazlashuvdim xolos. Qilmishingga yarasha jazoingni ol.
ota, iltimos meni kechiring. Frans hanuzgacha qaytmadi. Endi ob hayotni o'zim topib kelishim kerak. Voy tavba. Daraxt shoxida o'tirgan kim bo'ldi? Agar sizni uyg'otib yuborgan bo'lsam, afv etasiz. Marhamat qilib ayta olmaysizmi? Bu qora o'rmonmi? Nega so'rayapsan? Otam og'ir kasallar. Dardlarga shifo izlab ob hayot qidirib yuribman. Ishing chatoq. Bu yer haqiqatan ham qora o'rmon, lekin ob hayotni qayerdan topish mumkinligini bilasanmi? Yo'q. Sizdan shuni so'ramoqchi edim. Afsus, bilmayman. Shoshma. To'g'ri, ob hayotni qayerdaligini bilmayman, lekin yordamchilarimdan so'rab ko'rishim mumkin. Hech narsadan qo'rqma. Kim ob hayot deb atalgan mo'jizaviy suvni qayerdan topish mumkinligini biladi? Xo'sh. Bundan chiqdi hech kim bilmas ekanda. Kechirasiz, kech qoldim. Ob hayotni qayerdaligini men bilaman. Rostdanmi? Ha, rost. O'rmonning qoq markazida, qalin tuman bilan qoplangan ko'lning o'rtasida qarg'ish tekkan saroy bor. Uni hovlisidagi chashmadan obi hayot oqadi. Oy ko'ringandan keyin tuman orasida saroy paydo bo'ladi. Oy botgach, u ham ko'zdan g'oyib bo'ladi. Darvozadan kirganingdan keyin ortga yo'l yo'q. U yerdan tirik chiqishing uchun oy nuridan kuch olib, saroyda yashaydigan yovuz ajdar bilan jang qilishingga to'g'ri keladi. Agar buni uddasidan chiqolmasang, saroy ko'l tubiga cho'kadi va umringni oxirigacha o'sha yerda qolib ketasan. Demak, oy tog' ortiga yashiringuncha saroydan chiqib ketishim kerak. Bo'lmasa ko'l tubida umrbod qolib ketaman. Kim bo'lishi mumkin? Shu yerda kutib tur. Ey, bu yerda tirik jon bormi? Kim bor? Javob bering. Yo'g'i temir tersi ekan. Qutuldim shekilli. Antiqa xona ekan-ku. Yordam beringlar. Oy kim bor? Yordam beringlar. Iltimos. Kimsiz? Qayerdasiz? Men bu yerdaman. Qayerdasiz axir? O'tinib so'rayman, qutqaringlar. Shoshilish kerak. Hademay oy botadi. Yordam beringlar. Yaqinlashma. Malikani qutqarish uchun keldingmi? Shoshilish kerak.
Yordam bering. Ochil. Iltimos, ochil. Ochil. Ochila qolsang-chi. Ochil deyapman. Yolvoraman, meni qutqaring. Ochil, iltimos qilaman. Oy nuridan kuch so'ra. Oy nuri, yordam ber menga. Malika, Yovuz ajdar o'ldi. O'limdan asrab qoldingiz. Rahmat. Men ham xursandman. Shoshilishim kerak. Aytingchi, ob-hayot chashmasi qayerda? Agar ulgurmasam, otam... Ana, ko'ryapsizmi? Tashakkur. Yaxshi qoling. Meni tashlab ketyapsizmi? Ma'zur tuting, Malikam. Shoshib turibman. Feberlar sulolasining belgisi-ku. Frans, nima bo'ldi? Yordam ber. Og'ir yaralanibsan. Tezroq uyga qaytish kerak. Hozir. Frans. Xayriyat, o'zingga kelding. Yozef, bu yerga qayerdan kelib qolding? Qara, bu ob-hayot. Гляди, это живая вода. Uni topdingmi? Agarda Yozef uni olib borsa, unda taxtga u o'tiradi. Hozir suvni almashtirib qo'yaman. Otajon, ob-hayot olib keldim. Mana iching, marhamat. O'sha suvni topdingmi, o'g'lim? Ota, Tezroq aytsangizchi. ota, sizga nima bo'ldi? Ay, Yozef, bu haqiqatan ham ob-hayotmi? Balki adashib boshqa suv olib kelgandirsan. Bo'lishi mumkin emas. Ota, mana men haqiqiy ob-hayotni olib keldim. Marhamat. Ha, bu haqiqiy ob-hayot ekan. Mo'jiza! Qirol sog'ayib ketdilar. Qanday yaxshi. Yozef, nega aldading? Aldaganim yo'q. Men olib kelgan suvdan sen ham ichding-ku axir. Bo'ldi, yetar. Bor, damingni ol. Yaxshi. Ota, Nahotki bu rost bo'lsa. bo'lmasamchi, olib kelgan suv bunga dalil-ku.
Nega meni birdaniga ovga taklif qilib qolding? Sodir bo'lgan voqeadan keyin biroz dam olishingiz kerak deb o'yladim. Lekin o'zing bilasan, jonivorlarni o'ldirishni yoqtirmayman. Qirolni buyrug'ini bajarishim kerak. Meni kechiring, shahzodam. Rahmat senga. Bu sayr ko'nglimga ancha taskin berdi. Nima bo'ldi senga? Yo'q. Yo'q. Meni kechiring. Nima uchun? Qirol sizni o'ldirishimni buyurdilar, janob oliylari. Lekin men buni qila olmayman. Nahotki otam O'z o'g'lim meni o'ldirib, taxtimga ega bo'lish uchun suvga zahar qo'shib bergan. Shahzodani ovga taklif qil va qulay payt poylab uni o'ldir. Yoshligidan beri unga xizmat qilib kelasan. Sendan gumonsiramaydi. Buyruqni bajar. hammasi tushunarli. Suvni Frans almashtirib qo'ygan. Nima bo'lgan taqdirda ham endi buni isbotlay olmaysiz. Vaqtni cho'zma. Buyruqni bajar. Qirolning xohishini bajarish kerak. Qani o'ldira qol, tayyorman. Shahzodam, meni kechiring. Buyrug'ingizni bajo keltirdim. Juda soz. Endi mamlakatda tinchlik hukm suradi. Ishonchimni qozonding, seni mukofotlayman. Bag'oyat minnatdorman. Ijozat bersangiz iste'foga chiqsam. Bizni tashlab ketmoqchimisan? Ha, Yozefsiz bu yerda qiladigan ishim yo'q. Ijozatingiz bilan, janob oliylari. Qo'yaver. Qaytanga ketgan yaxshi bo'ldi. Ota, Taxtni senga topshiraman. ana endi qirollik meniki. Shoshmanglar, sabr qilinglar. Kim bo'ldi sanam kim ha? Bu qirollik shahzodasi obi hayotni axtara turib bizni saroyimizga tashrif buyurdi va meni yovuz ajdar changalidan xalos qildi. Uni bugun taxtga o'tirayotganini eshitib, bizni qirolligimizni ham boshqarsa deb iltimos qilib keluvdim. Mana bizni toj. Juda soz malika. Sizni mamlakatingizni ham odillik bilan idora qilamiz. Lekin shahzodani o'zi qani? Nima ko'rmayapsanmi? Mana u. Yo'q, bu emas. Obi hayotni olgani boshqa shahzoda kelgan edi. Yozef, o'g'lim bechora. Meni kechiringlar. Ushlanglar uni. Meni qutqargan shahzoda qayerda o'zi? Unga nima bo'ldi? Iltimos javob bering. O'ta mudhish xatoga yo'l qo'ydim. Fransni yolg'on gaplariga ishonib begunoh o'g'limni o'limga mahkum etdim. Janob oliyalari, sizga nima bo'ldi? Ko'zingizni oching. Malika. Meni shahzodam. Malika, sizga nima bo'ldi? Yordam beringlar. Malikaning ahvoli og'ir. To'xtanglar. Uzr, sizlarda bir qultum suv topiladimi? Iltimos. Hozir olib kelaman. Bu ovoz menga tanish. Malika, ehtiyot bo'ling. Marhamat, mana suv. Rahmat. Jamamda sizda obi hayotdan yana qolgan ko'rinadi.
Yo'q, bu oddiy suv. Obi hayot emas. Bu sizmisiz? Meni shahzoda. Yo tangrim, Malika. Yana suv kerak emasmi? Qasrga qaytadigan vaqt bo'ldi. Продюсер Коичи Мотохаси. Режиссерлар Хироши Саито, Сигеро Омачи, Кузиёши Якота, Такайоси Сузуки, Жиро Саито, Фамио Киракава. Рассомлар Набиюко Ходжимато, Масари Ямамото, Акира Миязаки, Набуя Ханай. Басtakor Хидея Шумазу. Nippon Animation mahsuloti. Film O'zbekiston teleradio kompaniyasining buyurtmasiga binoan O'zbek telefilm studiyasida dublyaj qilindi. Rus tilidan Mirzamurod Olimov tarjimasi. Dublyajda artistlardan Barno Qodirova, Karomat Isomova, Munira Asatullayeva, Fayzulla Ahmedov, Farhod Abdullayev, Bahodir Nishonov, Fathulla Masudov. Rejissyor Kamoliddin Usmonov. Ovoz rejissyori Svetlana Abdurahimova. Rejissyor yordamchisi Alisher Ahmadjonov. Muharrirlar Munira Asatullayeva, Burxon Umarov. Video muhandis Sardor Nurullayev.